assalomu alaykum aziz abituriyentlar sizlar bilan darslarimizda davom etamiz bugungi darsimiz sakkizinchi mavzu sharqiy slavyanlar kiyev rusi mavzusi bo'ladi darsligimiz bo'yicha sakkizinchi mavzuga yetib kelibmiz biz oldingi mavzularimizda slavyanlar haqida ularning mashg'uloti va dastlabki bolgariya chexiya va polsha davlatlari haqida ma'lumotga ega bo'lgandik o'sha mavzularimizning davomi sifatida gaplashamiz bugungi mavzu yuzasidan ma'lumotlarga ega bo'lamiz sharqiy slavyanlar joylashuvi ijtimoiy tuzumi sharqiy slavyanlarga qaysi slavyanlar kirishini aytib o'tgandik ya'na ular o'z o'rnida kichik kichik qabilalarga ham bo'lingan bular drevlyanlar rodimichlar tverlar trigovichlar vyatichlar svaryanlar va boshqa slavyan qabilalari kirgan sharqiy slavyan qabilalari ichiga yana kichik qabilalar ular asosan deniper daryosi havzasida demak yashagan ekan demak sharqiy slavyanlarning yashagan hududi deniper daryosi hududi hisoblanadi keyinchalik aynan shu qabilalar birlashuvidan kiyev rusi davlati vujudga keladi kiyev rusi bu bugungi kunda o'sha dunyoda yetakchi bo'lgan davlatlardan biri rossiya davlatining demak vujudga kelishida ham muhim rol o'ynagan davlatlardan biri hisoblanadi arxeolog slavyanlarning dehqonchilik va chorvachilik bilan shug'ullanganliklarini qazishma o'sha qazishmalar natijasida topilgan topilmalar orqali mehnat qurollari gulolchilik buyumlari jez va kumushdan yasalgan zeb ziynatlar orqali demak aniqlashgan vizantiyada sakkizinchi asrda yozilgan ziratchilik qonunlariga ko'ra qishloq jamoasining a'zolari erkin dehqonlarning yerlari alohida bo'lib ular yetishtirgan mahsulotlar ya'ni bug'doy tariq arpa va boshqa donli ekinlarni yetishtirgan ekan qabilalar hayotiga oid muhim masalalar esa xalq yig'ini ya'ni vichida muhokama qilingan oldingi mavzularda ham ta'kidlanganmiz slavyanlarda xalq yig'inlari vechiylar deyiladi masalan mo'g'ullarda qurultoy degani kabi bularda ham shunaqa nom bilan atalgan slavyan yo'lboshchilari faqatgina demak o'zlari hududlarini himoya qilmasdan balkim boshqa hududlarga ham bosqinchilik yurishlarini amalga oshirgan dastlabki davlatlarning tashkil topishi yilnomalarda yozilishicha sharqiy slavyan qabilalari varyaklarga ya'ni skandinaviyalik normanlarga demak elchi jo'natadi skandinaviyaliklar kimlar kimlar kiradi bu haqida ma'lumotlarga egamiz ma'lumotlarni bergan edik oldingi mavzularda uh, skandinaviya bu yarim orol nomi va u yerda yashaydigan qabilalar va xalqlar umumiy nom bilan skandinaviyaliklar nomi bilan ataladi ulardan o'zlariga kнyязь yuborishni so'raydi sharqiy slavyanlar bu taklifga binoan uchta aka uka riuruk sinius truvorlar rusga keladi va hokimlik qila boshlaydi ularning joyiga ko'ra yurik novgorodda senuus belazerda truvor esa izbo knyazlik qiladi ko'p o'tmay ularning deyarli hammasi vafot etadi faqatgina yurik yakka hukmdorga aylanadi vaqt o'tishi bilan yurik ham vafotidan so'ng uning o'g'li hukmronligi boshlandi o'g'li egor lekin u uh, judayam yosh bo'lganligi uchun davlatni qarindoshi olik boshqaradi uning boshqaruvi davrida kiev rusi tarixida muhim voqealar sodir bo'ladi olik sakkiz yuz sakson ikkinchi yilda o'z lashkari bilan kiyevni egallab ayni paytda kiev rusi nomini olgan davlatga asos soladi demak kiev rusi davlatining asoschisi bu olik hisoblanar ekan bunga e'tiborli bo'ling olik va keyingi knyazlarning asosiy vazifalari bular xazar xoqonligi zulmidan ozod bo'lish sharqiy slavyan qabilalarini birlashtirishni davom ettirish tashqi dushmanlardan davlat chegaralarini asrash vizantiya bilan manfaatli savdo munosabatlarini o'rnatishdan iborat bo'lgan ekan olik va keyingi kyazlarning asosiy vazifalari edi bu bunga ham e'tibor berasiz bu vazifalarni bajarish asnosida slavyanlarni birlashtirish siyosatini amalga oshirish natijasida olik qo'lida shimolda ladoga ko'lidan janubda dneprning quyilishigacha bo'lgan hududlar to'planadi ya'ni ladogadan dneprgacha bo'lgan hududlar olik qo'l ostida birlashtirildi olik vizantiya bilan manfaatli shartnoma ham tuzdi va bu shartnomaga ko'ra rus savdogarlariga vizantiyada boshsiz savdo qilish ruxsati berildi demak qaysi knyaz davrida vizantiyaga boshsiz savdo qilish ruxsati olingan deyilsa olikni esga olishingiz kerak bo'ladi egor knyazlik davriga to'xtalamiz Igor davri 912 945 yillar hisoblanadi dastlabki demak harbiy faoliyatini ko'chmanchi bijanak qabilalariga urushdan boshlaydi tuzilgan shartnoma konstantinopol tomonidan bajarilmaganligi tufayli Igor vizantiyaga qarshi ikki marta yurish qiladi natijasi esa vizantiya jangsiz tinchlik shartnomasini tuzib katta olpon to'laydi va igor to'qqiz yuz qirq beshinchi yilda drivlan qabilalari bilan to'qnashuvda halok bo'ladi demak dastlabki faoliyatini bijanaklar bilan boshlaydi igor faoliyatini tugatadi ya'ni halok bo'lishi bo'lsa bilan bo'ladi bunga e'tibor bering uni rafiqasi olga o'g'li svyatoslav yosh bo'lganligi uchun u balog'atga yetgunga qadar davlatni boshqaradi olga e'tibor bering olga rus mavqeini harbiy yurishlar iste'lolar bilan emas balki mohirona diplomatiya orqali yuksaltirishga intilgan hukmdor hisoblanadi bunga ham e'tibor bering urushlar bilan emas moxirona diplomatiya bilan ya'ni elchilik aloqalari orqali turli xil muzokaralar orqali davlat mavqeini yuksaltirishga harakat qilgan olga olga shu maqsadda o'ninchi asrning elliginchi yillari o'rtalarida konstantinopolga tashrif buyuradi va xristianlikni qabul qiladi va bu yerdagi xalqlar bilan do'stona munosabat o'rnatadi lekin olgani o'g'li svatoslav yangi dinni qabul qilishdan bosh tortadi ya'ni xristianlikka o'tishni istamaydi keyingi voqealarga qiyadlə, to'xtalsak yilnomalarda yozilishicha svatoslav to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yilda yigirma ikki yoshida knyazlik taxtiga o'tiradi eslab eslaymiz o'tilgan mavzularni yigirma yoshida taxtga o'tirgan hukmdor kim edi javobini albatta komentariyada yozib qoldirasiz to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yilda sevataslab yigirma ikki yoshda taxtga o'tirdi svatala dastlab itil volga va don daryosi oralig'idagi tashkil topgan hazar xoqonligini mag'lub etadi va uning poytaxti itil shahrini egallaydi demak hazar xoqonligini o'z tarkibiga qo'shib olgan mag'lub etgan shaxs bu knyaz svatoslav hisoblanadi svataslav keyinchalik bolgariyaga ko'chmanchi bijanaklarga va vizantiyaga qarshi urushlar olib borgan knyaz ham hisoblanadi umuman faoliyati davrida Xazar xoqonligiga bolgariyaga bijanaklarga va vizantiyaga qarshi urushlar olib borgan knyaz edi svataslav xristianlikning qabul qilinishi svatoslavi vorislari orasidagi kurash so'ngida vladimir g'alaba qozonadi va vladimir davri to'qqiz yuz saksoninchi bir ming o'n beshinchi yillar hisoblanadi dastlab vladimir slavyan qabilalari isyonini bostiradi kiyev rusi chegaralarida yangidan mudofaa qal'alarini qurdiradi shundan so'ng knyaz dunay bo'ylarida yashagan bulg'orlarga qarshi harbiy yurishlar uyushtiradi ammo rus tarixida vladimir iste'lochi emas balki 988 yilda ruslarni xristian dinini qabul qildirgan hukmdor sifatida qadrlanadi ya'ni xristian e, diniga o'tqazgan hukmdor sifatida e, tarixda qolayapti vladimir 988 yilda boshqaruvda ham islohot o'tkazadi vladimir ya'ni knyazlar sulolasini tugatadi va ularni o'rniga o'g'illarini noyiblikka tayinlaydi mahalliy knyazlar so'rovlasini tugatgan shaxs yoki knyaz qaysi desak vladimirni eslashimiz kerak bo'lar ekan demak bunga e'tibor bering o'g'illarini noiblikka tayinlaydi katta o'g'li novgorod noibi yaroslav kiyevga hokim etib tayinlanadi lekin u e, novgorodga hokim etib tayinlanadi kiyevga bosh to'lashdan u bosh tortadi va buni natijasida vladimir unga qarshi yurishga tayyorgarlik paytida vafot etadi uni orislar orasidagi taxt uchun kurashlarda g'olib chiqqan yaroslav bir ming o'n to'qqizinchi bir ming ellik to'rtinchi yillar boshqaruvda kiyev rusi gullab yashnaydi e'tibor bering demak kiev rusining eng gullab yashnagan davri bu yaroslav davri hisoblanadi endigi ma'lumotlarimizda yaroslav davrida qanaqa o'zgarishlar sodir bo'ldi bunga to'xtalamiz e'tibor berasiz uni davrida kiyevga bijanaklarni hujumiga e, butunlay chek qo'yildi demak uzil kesil bijanaklar ustidan g'alaba qozonildi yaroslav davrida va bu g'alaba sharafiga kiyevda avliyo sofiya ibodatxonasi qurildi shu o'rinda savol tug'iladi ba'zi abituriyentlar savol ham bergan nima nimaga kiyevda ham yoki vizantiyada ham qurilgan nega ikki davlatda ham bir xil nomdagi ibodatxona qurilgan degan savollar yoki tushunmovchiliklar paydo bo'lishi mumkin bu ikki davlat to'g'ri lekin din bir xil dinning ikkalasi ham xristianlik dinining pravoslav mazhabiga e'tiqod qilishgan chunki pravoslav mazhabida ham umuman ikkala hududda ham bitta mazhab amal qilganligi uchun ularning diniy avliyolari ham bir shaxs hisoblanadi ya'ni avliya sofiya bunga atab demak ikkalasi ham ibodatxona qurdirgan misol uchun yanaham tushunarli bo'lishi uchun misol keltiraman biz musulmonlarmiz qaysi davlatda bo'lishidan qat'iy nazar musulmon davlatlari ichida hammamiz uchun payg'ambarimiz bitta shaxs ya'ni muhammad mustafa sollollohu alayhi vasallam hisoblanadi bu xoh e, o'zbekiston bo'lsin xoh qozog'iston bo'lsin oh uh, afrika davlatlarida ya'ni islom diniga e'tiqod qiladigan davlatlarda bo'lsin yoki saudiya arabistoni bo'lsin qayerda yashasak ham dinimiz bir xil va biz uh, dinimizdagi muqaddas uh, kishilarimiz ham aynan bir xil shuningdek bularda ham kiyevda ham vizantiyada ham avliyo sofiya abodatxonasi qurilgan nimagaki uh, ikkalasida ham din bir xil ya'ni xristianlikning pravoslav mazhabiga bular e'tiqod qilishgan shuning uchun ham avliyosi ham aynan bir xil hisoblanadi yaroslav davrida uh, rusning yevropa mamlakatlari bilan munosabatlari ham demak rivojlangan uning davrida qonunchilikka ham asoslangan bu yerda oldingi uh, mavzularni mustahkamlash uchun darslikda ham savol berib ketilgan yevropa davlatlarining hukmdorlaridan yana qay biri yelnomalar yozib borishni buyurgan yilnomalar tuzib borish nima uchun kerak bo'lgan bu savolga ham javobni sizlardan kutib qolaman yaraslad davrida qonunchilik ham juda yam yaxshi rivojlandi donishmand nomi bilan mashhur bo'lgan yaraslad bunga ham e'tibor bering donishmand nomi bilan rus yerlarining dastlabki yozma qonunlari to'plami ya'ni rus haqiqati tuzilgan yaraslab davrida rus haqiqatiga ko'ra fuqarolik va jinoiy ishlar bo'yicha qonunlar kiritilgan asosan e'tibor bering fuqarolik va jinoiy ishlar bo'yicha qonunlar kiritilgan bundan tashqari undan o'sha zamon rus jamiyati ijtimoiy munosabatlari odati udum va an'analari bo'yicha ma'lumotlar ham o'rin olgan og'ir jinoyatlari uchun o'lim jazosi qo'llangan bo'lsa aksariyat yengilroq nisbatan yengilroq jazolarga esa jinoyatlarga e, esa jarima to'lash ko'zda tutilgan demak aksariyat jinoyatlar yengilroq bo'lgan jinoyatlarga jarima og'ir jinoyatlarga esa o'lim jazosi qo'llangan ekan endi kiev rusi va ko'chmanchi qipchoqlar munosabatlariga to'xtalamiz ko'chmanchi qipchoq qabilalari o'n birinchi asrning o'rtalarida yoyiq daryosidan dunaygacha bo'lgan hududlarni egallab olgan edilar qipchoqlar qonlari zarur paytda o'n minglab jangchilarni safga tiza olish qudratiga ega bo'lgan bu esa o'n minglab qo'shinni safga torta olish bu o'sha davr uchun katta bir harbiy kuchdan dalolat berar edi rus kinyazlari yerlariga talonchilik bosqinchilar bosqinchilik yurishlarini albatta tez tez uyushtirib turgan qipchoqlar bilan kurash e'tibor bering vladimir manamaxt davridagina qipchoqlar yashaydigan hududga ko'chdi vladimir manamaxt davri bir ming bir yuz o'n uchinchi bir ming bir yuz yigirma beshinchi yillarni o'z ichiga oladi demak vladimir davrida qipchoqlar yashaydigan joyga ko'chyapti qipchoqlar bilan bo'lgan kurash bu ma'lumotlar o'ylaymanki tushunarli bo'ldi rasmlarga qisqacha to'xtalib ketamiz o'ttiz ikkinchi rasmda kiyev rusining otliq jangchilari qay tarzda qay ko'rinishda bo'lgan kiyimlari qurollari qanaqa bo'lgan shu haqda tasavvurga ega bo'lish mumkin bu rasmdan keyingi rasm yaroslav huzurida aholiga rus haqiqati to'qilmoqda hop ya'ni qonunlar to'plami keyingi rasm buyuk knyaз vladimir ya'ni xristian istelo xristianlikni ruslarga qabul qildirgan hukmdor sifatida qolgan o'sha mashhur knyaz e'tibor bering bunga ham keyingi rasm rus mavqeini urushlar bilan emas balkim mohrona diplomatiya bilan yuksaltirgan shaxs kiyevrusi hukmdori olga svetoslavning onasi igorning rafiqasi ho'p keyingi rasmga to'xtalamiz hozir bu rasmda akuka ryuruk sinus va truvorlarning rusga kelishi ya'ni bulardan hukmdor jo'natishni jön so'ragandi bu uchalasi kelgan o'sha manzara tasvirlanyapti bu rasmda demak shu bilan bugungi mavzumiz yakuniga yetadi ma'lumotlar o'ylaymanki tushunarli bo'ldi savollar bo'lsa bemalol behijolat komentariyada qoldirishingiz mumkin hozircha shular keyingi darslarimizgacha xayr omon bo'ling darslarimizni kuzatishda işte. davom eting